Bugun Uzum marketda qanday qilib hisobotni to'g'ri shakllantirishni ko'rib chiqamiz. Birinchi hisobot bo'limiga o'tib olasizlar. Keyin hisobotni shakllantirish mana shu tugmani ustiga bosasizlar. Keyin sotuvlarni tanlab, o'zlaringizga kerak bo'lgan do'konni tanlab olasizlar. Excelni tanlab, qaysi vaqtdan qaysi vaqtgacha bo'lgan hisobotni shakllantirmoqchi bo'lsanglar, shuni tanlab olasizlar. Masalan, 1-maydan bugungi sanagacha 8-iyungacha hisobot shakllantirmoqchi bo'lsak, shu vaqt oralig'ini tanlab olib, qora tugmani bosamiz, tezroq qilamiz. Keyin hisobotda 7 kunlik, 30 kunlik, 90 kunlik ham tortsak bo'ladi. Yaratishni bosamiz. 1 daqiqa ichida hisobot shakllantirib beradi. Bu hisobotni to'g'ri shakllantirish berish uchun tovarni yuklayotgan paytlaring, masalan, tovarni ta'minlashdan yuk xati olayotgan paytlaring tovar tannarxini to'g'ri kiritgan bo'lsanglar, hisobot to'g'ri chiqarib beradi. Agar noto'g'ri kiritgan bo'lsanglar, masalan, qimmat yo arzon kiritib qo'ygan bo'lsanglar, hisobot noto'g'ri chiqadi. Hozir bu do'konni ko'ramiz, to'g'ri kiritganmi, noto'g'ri kiritganmi. Ko'rib chiqamiz, buniki ham to'g'ri chiqadi, noto'g'ri chiqadi. Hisobotni chiqarib berdi. Buni yuklab olamiz. Yuklab olamiz. Kirdi mana. Birinchi razрешить qilib olamiz faylni tahrirlashga. Men ko'rsanglar bo'ladi, hali sotuvda olib ketilmagan zakazlar qayta ishlanmoqda bo'lib turibdi. Bekor qilinganlar ham bekor qilindi bo'lib turibdi. Bularning ichida yakunlandilar deyarli yo'q ekan. Ya'ni zakaz olib ketilgan, pul tushirib berilganlar. Shundan foydasi qancha, qaysi biri zarar kirganini hozir sizlar bilan birga ko'rib chiqamiz. Hech bir foyda qilganini bir donasidan. Mana shu qatorni boshiga birinchi teng qo'yamiz. Men o'zimning formulam bor, formulani tashlayman, keyin sizlarga formulani tushuntirib beraman. Formula qanaqa kelib chiqqani, qaysidan qaysi ayrilganini. Formulaga 3% yozilgan ekan. Hozir 1% soliq, 1% yozamiz. Mana ko'rsanglar bo'ladi. Hozir qanday kelib chiqqanini tushuntirib beraman. Qayta ishlanmoqda bo'lib turganini bir donasidan 19.320 so'm foyda qilib bizagan. Formulani keltirib beraman. Birinchi ko'rsanglar bo'ladi, L3 qatordan P3 qatorda ayiryapti. L3 dan P3 ga. Mana bundan, ya'ni sotilgan tovardan qaytarilgan tovarda ayiryapti. Sotilgandan qaytarilgandan. Komissiya logistika ayrilgandan tannarxni ayiryapti ekan. Adashibman. Komissiya logistika ayrilgandan tannarxni ayirib, sotilgan sonidan qaytarilishlar sonini ayirib, mana ko'rsanglar qaytarilishlar soni qavs ichida. I3 bu sotilganlar soni, J3 bo'lsa qaytarishlar soni. Bu tovarda mana I3 bir dona, J3 0, 1 minus 0, 1 bo'ladi. Keyin bunga ko'paygani uchun yana 1 chiqaveradi. Ya'ni L3 minus P3 o'sha ayriladi. Komissiya logistika ayrilgan holatda tannarx ayriladi. Minus K3. K3 nima desanglar tushum.
ko'paytirilgan 1% soliqqa, ya'ni hozir soliq 1% bo'lgan, aylanmadan olinadigan soliq. Buni ham birdan ko'paytirib o'rganmiz. Shunda 1% bo'lib chiqqan. Formula shunaqa shakllantirilgan. Keyin oxirida enterni bosib olsak 19320 so'm chiqyapti. Mana. Hammasidan shunaqa chiqadi. 19300 ni mana bu yerga olib kelib 2 marta bossak hammasini chiqarib beradi. Nechta tovar sotilganini, nechtasi vazorat bo'lgan, mana bu nollar hammasi vazorat bo'lgan. Nollar vazorat bo'lgan. Hammasini foydasini bilmoqchi bo'lsanglar, oxirgi qatorga teng qo'yasizlar, keyin alt bilan 2 marta plyus bossanglar, alt plyus summani chiqarib beradi. Enterni bossanglar, mana foydasi shunaqa chiqqan. Ya'ni bu yerda soliq ham ayrilgandan foydasi, solig'i 1% soliq ham ayrilgan 13.687.000 so'm. Bu yerda hali tovar olib ketilmaganlari ham bor. Endi ko'rsanglar bo'ladi, hali yakunlandi, bekor qilindi. Mana bu qayta ishlanmoqda bo'lib turganlar bekor qilinsa, bu summadan ayriladi, 13 milliondan ayriladi. 13 milliondan ayriladi. Bu kamayishi mumkin. Lekin ko'paymaydi. Hozirgi chiqarib olgan 8-dan 1-gacha bo'lgan oralig'ida tortgan hisobotimiz oralig'ida ko'paymaydi, lekin kamayishi mumkin vazorat bo'lish hisobiga. 1% masalan oylik soliqlaring necha pul chiqishini ham bilsanglar bo'ladi o'sha davrda. K qatorga kelib ko'ramiz. Soliqqa shu K qatorlaring ko'rinadi, K qator. Teng qo'yasizlarda, o'sha alt plyus 2 marta bossanglar, summani chiqarib beradi. Alt plyus. Ya'ni 69 million aylanma qilgan bir oyda. 69.635.890 so'm. Shunga 1% ko'paytirib qo'ysanglar, solig'i kelib chiqadi. Ya'ni bir oylik aylanma qilgan soliqlari kelib chiqadi. Shunga masalan hozir teng qilamizda, buni ko'paytiramiz. 1% tirra bossak 696.358 so'm 90 sentni 90 so'mni soliq chiqargan. Shuncha soliq chiqargan. Shu soliq ayirib tashlaganda ham 13.687.000 so'm foyda qilar ekanmiz. Yana bu o'sha aytib o'tganimda, bu hali bu foyda kamayishi mumkin. Soliq ham kamayadi agar foyda kamaysa, chunki soliqdan avtomatik ayriladi bu. Bu solig'i, ya'ni bir oyda 69 million so'm aylanma qilib 13 million so'm agar vazorat bo'lmasa foyda qilsa bo'lar ekan deb ko'rsanglar bo'ladi buni. Solig'i 696.000 so'm. Normalniy. Solig'i yaxshi chiqqan. Formulani Telegram kanalimizga nimaga yozib qo'yamiz. Bemalol olsanglar bo'ladi mana formulani. Videoni tagiga yozib qo'yamiz formulani yoki Telegram kanaliga ham tashlab qo'yamiz. Bemalol olib ishlatsanglar bo'ladi o'zlaringga ham. Bunaqa ma'lumotlar uchun obuna bo'lib qo'yasizlar. Rahmat hammaga.